Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, Xitoydan kelgan заводской apparatlarimiz o'zimiz firma ketib keldi. Hop, motorlari 3 kilovat, 3000 оборот li yangi motor qo'yilgan, pichoqlari universal. Hop, yoqmay turib. Pichoqlar ko'rinishi, молотковой hamda segmentli pichoqlar. Donishon qopqoqlari xuddi o'zimizga o'xshab заказ qilingan. Hop, сетка lari mana. Shu un holatda chiqaradigan сетка si, yorma qilib beradigan сетка si. Shu yon tag'larga, hamma xashaklarga. Bu сетка ni olib qo'yib turib ham chiqarsa bo'ladi. Tashlashini ko'ringchi. Apparat ishlashi. Xohlasa o'chiravering. Bo'ldi, o'chiravering. Optim va donaga telefon qilaverasizlar. Optimga ham, donaga ham narxlarni kelishtirib chiroyli qilib beramiz.